Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sotiladigan dehqondan bir dona mana shved hunaji, ikkinchisiga bo'g'oz kuni qoldi deyapti. Xudo xohlasa, yeb ichishlariga bo'g'ozinglar garantiya. Mana kuni qolgan, aziz obunachilar, bakni qarang. 10 ta sutga javob deyapti. Aka, kelingchi, buni bu bo'ylarini o'lchaylikchi, aka, buni. Shvedni bo'ylarini o'lchab bering. Aziz obunachilarga, xudo xohlasa, vodiy bo'ylab dastlabkasi ichidami, jigar? Qani? 123, 24 chiqyapti. 122, 120 ga beraverasiz ekanda, aka. Kuni qoldimi buni? Kuni qolgan. Kuni qolgan bir tishini ham ko'raylikchi. Nechinchisiga bu? Tishi oltita, Oltita. ikkinchisiga. Ikkinchisiga. Ha, yaxshi. Mana arqa holatlari o'ta chiroyli ekan, aziz obunachilar. Pachka ekan, pachkaliklariga gap yo'q ekan. Так, так. Baquvvat ekan, lekin. Ya baquvvat ekan, ya baquvvat ekan. Shu. Qani? Mana oltita. Tishlari olti kurak ekan mana, aziz obunachilar, ko'rdinglar. Xudo xohlasa, vodiy bo'ylab dast eshikka olib chiqsak bo'ladimi ertalab bir yoriqqa ko'rsatgan. Bir yurish turishlarini ko'raylikchi, akalar. Akalar, mana yuvoshliklar o'ta yuvosh, xudo xohlasa, yeb ichishga garantiya. Bo'ldi, aka, bir yurgizib ko'rsataylik, olib chiqib eshikka. Yuvoshlarni ko'ryapsan. Yuvoshliklar mana kalla holatlar. Qandayman deb yurmasin. Mana akalar, o'ta yuvosh. Mana. Bo'ldi, jigar, bir yurgizib beraylik buni. Mana, aziz obunachilar, kuni qolgan. Bakni qarang, bak. Cho'y, jonivor. O'zi sog'ib ichib turgan mol ekan. Cho'y. Haydanglar, mana akalar, yurish 14 ta turishlar. 15 ta sut bergan bu. Mana uni qarang, bakni. Tagida qaranglar, yorib qo'yibdi. Kuni qolgan shved so'raganlarga. Bo'ladi, mana shu darvozani oldida qilaveramiz. Hoji aka, mana shu yerda mana. Ammo 50 million, 55 million, 60 million yo'q. Unaqa narxlar aytmanglar, aziz obunachilar, turuvni qarang. Shved so'raganlarga mana o'ta shved. Chiroyli. Bakni qarang, yurgizib qo'ying shunaqa tog'asi. Bir mana arqa holatlari. Bo'ldi, qaytaraveramiz. Yurish turishlar, tishlarni metrlab ko'rsatdik akalar. Xudo xohlasa, pulini yengil qilib dehqondan mana to'ro'si ham to'rt joyida ushlab sog'ib ko'rsatib berdi. Nechi pul bu, aka, endi? 2 million beraversin. 32 million kami bor. Oz moz kami bor. Men sizga 33 aytamikin debman. 40 50 demaydi. 32 million yopishtirib sotiladigan qilib aytyapsiz. Ammo O'tib berarsiz. necha o'tib Oz beradi. moz beraman. Dastlabkasini qilib berasiz. Qilib beraman dastlab. Bo'ldi, jigar. Xudo xohlasa, telefon qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida, aziz obunachilar, mana. Sigir qilib olaman deganga tavsiya qilaman. Bakni qarang. Taydi. Mana akalar.